Yer tarixidagi eng ulkan jonzot. Bu 180 tonnalik bahaybat ko'k kit. Uning yuragi mashina kattaligida va bu yurak daqiqasiga atigi 5 marta uradi. Ko'k kit 500 metr chuqurlikkacha shong'iy oladi. U yerdagi bosim odam suyagini maydalab tashlaydi. Uning ovozi esa okean bo'ylab yuzlab kilometrlar uzoqqa tarqaladi. Ko'k kit sut emizuvchilar sinfiga mansub. U jabra bilan emas, o'pka bilan nafas oladi. Har bir nafasda o'pkasiga 2000 litrga yaqin havo sig'adi. Shu bitta nafas unga suv ostida 1 soatgacha qolish imkonini beradi. Uning qon tomirlari shunchalik kengki, ichida odam bemalol harakat qila oladi. Shuncha ulkan bo'lishiga qaramay, bu bahaybat jonzot pashsha kattaligi.